Usta akalarim, 140 ming so'mga bolgarka gaplashib qo'ydim. Kelib bosib yuborsanglar bo'ladi. Birinchi qo'ldan qo'shimcha o'zini ключ lari, ko'mirlari bo'ladi. Bitta ishlatib ko'rsatib beraman, orqasida shunaqa bosadiganlar bo'ladi. Bitta yoqasini ishlashini ko'ryapsizlarmi? Yorib yuboraman deganidan bo'ladi. O'zini qo'shimcha xohlasanglar ushiydigan ruchkalari bo'ladi, mana bunaqa shapkalari ham bo'ladi. 140 ming so'mdan, akalarim, Texa hamda Kron modeliga tegishli bolgarkalarni olib ketsanglar bo'ladi. Вообще baquvvat bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Набор lari hammasi komplekt bo'ladi. Muhim, akalarim, qo'shimcha ko'mirlari ham bo'ladi. Kelib turib 140 ming so'mdan olib ketursanglar bo'ladi. Manzil: Строй Город, O'rikzor 3-blok, 1166 do'kon. Egalarning nomerini pastda qoldirib qo'yaman. BTS orqali ham xohlagan joylarga chiqarib beraverishadi. Faqatgina bitta shart, akalarim, bizani hamda ularning profiliga obuna bo'lib, 140 ming so'mdan olib ketursanglar bo'ladi. Agar sizlarga shunaqa arzon, sifatli tovarlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning profilga obuna bo'lib qo'yinglar. Manfaatli bo'ladi, xudo xohlasa. Arzon tovarlarni biz doim sizlar uchun topamiz.